bugun uyini xonasini ko'pligi bilan faxrlanayotgan kerak bo'lsa uyiga xonasiga kirmaganidan zaklab ketyapti uyi üyü. uyini qavati bilan faxrlanayotgan mana ikki qavat uyi bor odam chiqyapsizmi ho'p ikki sotix uch sotix bo'lsa iloji yo'q uch qavat to'rt qavat qurasiz ehtiyoj bor bu narsaga ehtiyoj bo'lsa o'n qavat yigirma qavat quring ehtiyoj bo'lsa u boshqa masala ehtiyoj bor narsani shariat gunoh demaydi u narsani lekin ehtiyojsiz xonani ko'paytir ha desa yigirma yettita xonam bor sakkizta санузелim bor sanuзел bilasizl hamma hojatda aytadi nima san umrbod hojatxonaga kirish uchun yashayapsanmisan nimaga erishamiz biz birinchidan olib ketaylik hikoyani aytganman yana eslatib qo'yay bu oy shunaq oylik uchun bir o'ta boy odam yoshi katta bo'lib o'rtoqlar tengdoshlar sinfdoshlar o'lib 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 ikkita uchta qolishganda qo'rqqan ekan men ham baribir o'laman deb olimni oldiga borib man o'rtoqlarim ham manga o'xshagan puldor edi chunki bilasiz puldorni o'rtog'i ko'proq puldorlar bo'ladi boylar kambag'allar bilan osh qattiq bo'lmaydi juda kami o'rtoq bo'ladi kambag'olbil boy boyga boqar suv soyga oqardi deb bekorga aytmagan mayli endi u o'zini problemasi o'zini muammosi u biz hozirgi boshqa muammo haqida gapiraylik shunda aytdiki man ham o'lsam shuncha boyligim qolib ketadimi siz olimsiz maslahat bering o'lsam qolib ketmasin deganda yani, ho'p qancha foizini olib ketgisi kelyapti iloji bormi ko'zi katta katta bo'lib ketganda iloji bormi ha bor yuz foiz qolib ketmasin shunaqa pishiq jimot ekanki bolasini ham qolishini xohlamagan ekanda bo'ldi degan juda oson narsani so'radingiz yigit xursand juda xursand olib ketar ekanman qanchasini olib ketsingiz kelsa sadaqa qilib uboring o'shani olib ketasiz degan ekan akalar beryapsizlaru oh. ming so'm eng kichigi ming so'mdan besh z so'mlik pul yo'q bo'lib ketdi shekilli o'zi ming so'mdan boshlaydi ming so'mdan endi qilayotganlar bor uy olib beryapti qarzini yopib beryapti hindistonga olib borib buyragini yigirma ming o'ttiz ming qirq ming dollarga operatsiya qildirib berayotganlar bor alloh rozi bo'lsin o'sha ming so'mimizdan boshlab bu buyog'i ketdi o'sha olib ketiladi xolos o'sha olib ketiladi xolos tashlayapsizu kirayotganingizda bunday qilib qutiga ming so'mlikni besh ming so'mlik qilib yuoolmayapmizu bitta tashlaysiz teshikdan tushadiyu mana bu yerda qo'yib qo'yilgan o'sha sho'tinizga shuni yoziladi cho'ntakda qolgan yetti yuz ellik ming boru u shotga yozilmaydi u u qoldi degan shuning uchun mingni besh ming qilib qo'yaveraylik besh mingni o'n mingga aylantirib qo'yaveraylik sekin sekin to'g'rimi hozir ichimizda oltmish foiz odamga oltmish foiz nimaga man oltmish foizni aytyapman de. sabab tijorat hunar qilayotgan yoshlarni aytyapman oltmish de. foizimizga bir haftada ellik ming so'm mincha bildirmaydi noto'g'ri bo'lsa ayting man qiziqishga ora orada so'raymanda chunki qancha tushyapti nima bo'lyapti un bilan ishim yo'q yuz foiz bankka o'tkazish bilan ishim bor mani tushgan pulni bo'ldiramanda taxmin hayolimda bo'laman nechta odam keladi bizga kelsa kerak bir to'rt mingmi kelsa kerak endi misol aniq sanamaganman to'rt ming bo'lingan desangiz boru ellik besh so'mdan to'g'ri kelmaydi ishonasizmi ellik besh so'mdan to'g'ri kelmaydi nimaga <iongülüyor> tellab <s> o'tiribmiz mana hozir eshikni ochdik tashqaridan ko'ryapsizlar anaqa kirib kuch kirib bo'l mani allergiyam bor <laughs> hozir cho'chib o'tiribman bitta qo'ziq qolmasin allergiyam qo'zisa masala qilolmayman sizlarga hozir mana eshikni ochdik nimaga deb o'ylaysiz sabab sovutgich yo'q mana shu yerda nechta musulmon o'tiribdi nechta musulmon o'tiribdi bitta kirganimda noto'g'ri tushunmaylar gup hid urdi nimaga bilasizlarmi shu yerni havosini tozalab havosini sovutib beradigan uskuna qo'ymaganligimiz uchun shuncha musulmon bo'lib ham erkaklar o'tiribmiz mujiklar o'tiribmiz mujik he mujik tellab hadesa sovatyapman isiyapman ichkingni och uqil bu qil isiting qishda mani uyimmi bu sovitibping yozda mani uyimmi bu hammamizni uyimiz al masjidu baytu kulli majid masjid rasululloh alayhisalom aytadilar har bir taqvodorni kak uyidek deganlar uyimizni sovutyapmizmi uyimizni isityapmizmi uyimizni o'nayapmizmi mana u kunishu xatmi kuni e'tibor berdim berdimshu qirg'oq mana buncha chiqarilgan taxta shunday salom berganimda ko'rindim mana shuncha chang turibdi o xodim ko'rib ulgurmabti shu yerda o'tirganlar ko'rmayapsizlarmi shu changni ko'rmayapsizmi nimaga qilmaysizsiz sizni xudoyingiz uyi emasmi bu o'tirdingiz to'shak noto'g'ri nimaga olib kelib uyigizdan olib kelib solib qo'ymaysiz hozir bitta shu masalan u tashqaridagilarga yozga kattaroq ventilyator qo'yib shetga hali chiller sistema bor bilsalarng havoni tozalab odamga xalaqit qilmaydigan zarar qilmaydigan qilib приятный qilib zo'r qilib salqin qilib beradigan mana mana shu mana shu binoni bor mana shu ikkov binoni adashmasam bir ikki yuz ikki yuz ellik million so'mga qilsa bo'ladigan narsa nima degan narsa ikki yuz elliktamizga nechi puldan to'g'ri keladi bir milliondan to'g'ri keladimi yo'qmi bir milliondan bera odam bor qilmaysizlar faqat faqat qilmaysizlar man imom sifatida qilmaysizlar deb gapiryapman imom bo'lganligimiz uchun yuraveramiz keyin musulmonlar ha desa magasi yo'q olib kelib qo'y bitta muravveyni olib kelib qo'y nimaga yo'q qilib qo'yaylik shu narsani mana biz musulmonlarni odatda ko'chalarimiz ariqlarimiz qabristonlarimiz machitlarimizga qarab asl basharamizga baho beriladi akalar bizi asl basharamiz biz, biz toza odammizmi madaniyatli odammizmi kulturni odammizmi beodobbizmi tozabastmizmi u bizni ko'ylagimiz yoqamizga qarab emas ko'chalarimiz ariqlarimiz qabristonlarimiz jamoat joyi bo'lgan bozorlarimiz uylarimizni eshigi tagi jamoat foydalanadigan masjidlar shunaqangi joylarga qarab turib musulmonlarga baho beriladi bugun nikkelimiz chiqib yurgan bilan ko'ring bozorni oldidagi ariqlar ko'ring ko'chamizdai ariqlar ko'ring qabriston xuddi tashlandi xonaga o'xshab turadigan devorlari bor nimaga qilib qo'ymaymiz shuni balki baki o'nta bola bu yoqqa kelsam e m ustani olib keldim mana shu yerda devorini og'onatib turib urib chiroyli betondan beton qo'yib bersa qirq millionga bo'lar bo'larekan kelinglar mana shuni qilib qo'yaylik o'nmiz kelinglar beraylik to'rt milliondan o'ntami qilib qo'yaylik yuribmiz to'rt millionga ham kerak bo'lsa bitta telefonni ustiga to'rt yuz dollar berib alishtiryapti hozir iphone o'n biri bor odam iphone o'n uch olaman desa to'rt yuz besh yuz dollar dabavka qilish kerak qilyaptiku shu narsani iphone o'nini iphone o'n uch qilmasa o'ylab qolmaydiku biznesi orqaga ketib qolmaydiku lekin qilyaptiku buni bitta salondan olib chiqib turib ming bir yarim ming ikki ming hokrib bitta bola jentaga yetti yarim ming dollar sarfladim deyapti sideniyini roligacha alishtirib yubordim deyapti alishtirmasa ham yuraverarmidi bu bu narsalarga qilyapmiz qo'shyapmiz to'ylarda ko'ryapmiz dabdabo'ozlikni mayli yana qayta aytaman man u narsangizga aralashmayman uring lekin akalar olloh taolo bekorga ehson sadoqat zakot hadoya degan narsalarni bekorga dinga joriy qilmagan sabab siz bilan man topayotganlar ekeller, topmayotganlardan qiyomatda so'ralamiz bittasiga bir qiynalgan odamga yordam berish haqida taklif qilsa nima o'zi topmaydi o'zi qilsin deyapti u o'ylayaptiki man topyapman deb o'ylayapti e qayerda topasan san bugun ho'p yuz million puli bor odam siz o'ylaysizki man aqlliligim uchun topdim deb o'ylaysiz тупoymi bag'diylar o'sha yuz million puli yo'qlar mana hozir shu yerda yuz million puli yo'q odam qo'lini ko'tarsin desa ancha odam qo'l ko'taradi tursin gaplashing aqlsizmi shu odam aqli ham bor kallasi ham bor g'ayrati ham bor shijoati ham bor kuchi ham bor lekin olloh shunga yuz million berishni xohlamayapti nimaga o'shanga yuz million bermaslik yaxshilik shuning uchun olloh shuni shuni beryapti shuchun puli yo'q odam biling bizga shu yaxshilik ana shu man ko'p aytyapmanu sizlarga mana hozir bildilaymi orqa eshikdan kirdim o'tgan juma ham aytganman oldin ham aytganman nimaga deb o'ylaysiz rovat bu yoq'da bo'lsa man nimaga bu buyoq'dan kiryapman bu uyerdan kirgani hijolat bo'ladigan bo'lib qoldi o'ttizta kelsa ikkitasi erkak yigirma sakkiztasi ayol kelyapti yana qayta aytaman u yigirma sakkizta kasb qilib olganlar emas u ko'chadag tilanchilar boshqa masala ular kasb qilib olganlar emas haqiqiy muhtoj kasali uysiz joysiz xarajatsiz qarzi u qarzamga qumorga tushib qo'ymagan u odin yutqizib qo'ymagan uydagi yumushi uchun qarz bo'lib qolgan uni yig'isini ko'rib bir uch yuz to'rt yuz million qarz o'ylaysiz nechi pul desangiz ikki million deyapti puli yo'q odamga ikki ming so'm ham pul to'g'ri uni yig'isini ko'rib <laughs> man o'ylayman hozir <laughs> yigirma million o'ttiz million qirq million desa qanaqa eplayman buni deyman mani ham pul chiqaradigan apparatim yo'qda mani ham keyin o'zi yo opa yo singlim qancha qarzi desam ikki million bir yarim million besh yuz ming deydi to'g'ri yo'q odamga haqiqatdan ham u to'rt yuz millionda qadrli pul bo'ladi o'tgan safar ham shuni jumada aytdim vey qilmayotganliklari uchun shu joyga kelyapti dedim ko'p gapiryapman e uyga dasturxon solib ehson qilishdi iltimos категорический to'xtatinglar qilmanglar qilmanglar kim nima desa desin olib keling o'sha şey, yo'q qilmasa bo'lmaydi deydigan domlangizmi kim olib keling mani oldimga o'sha şey vijdonsizdi o'sha şey mahallada ma qilm deydigan olib keling mani oldimga mahallada ehsonlar bilan kun kechiradigan noinsoflar man ko'p aytdim ey yonimizdagi mahallada qiynalib yashayotgan odam bo'lib turib biz kirib yeb ichib qur'on tilovat qilib duo qilganimiz patalokdan tepaga o'tmaydi ishoning o'tmaydi nimaga o'tmaydi bilasizmi o'sha xarajatni haqiqiy muhtojga olib kirib bermaganligimiz uchun mayli u duo qilmasin olloh ko'rib turibdiku hojatimizni nimaga qildik dadamga savob uchunmi e olloh shunday vagoni bilan jo'natib qo'yaveradi savobni olloh ko'rib turibdiyu shartemas man shu kurla qorga borib ey ollohim deb dadangiz otini aytib duo qilishim shart emas olloh ko'rib turibdiyu uni qabul qiladigan kimga nima ajr kerak uni biladigan ollohku biz nimaga ko'zga ko'rinadigan narsalarga o'chbiz sabab noto'g'ri tushunmanglar juda ko'p odam ko'zga ko'rinadigan ehsonni xolis qilmaydi san qayedan bilasan o'zingga javob ber desangiz man o'zimga javob berganman shu kungacha inshaalloh bundan keyin ham javob beraman man bunga ham javob berishim xuddi o'sha ko'zga ko'rinadigan ehsonni qilayotgan odamni juda ko'piga taklif qildik ey manau yetim bor nech pul sarflaysan o'n uch million ber o'n uch millionni o'sha yetimga olib kirib beray desangiz yo'q deydi nima degani bu degani u ham ehson ediku bundan ming barobar kuchli ediku bu yani? bu nima degani bu ehsonni qilmasam ko'rsatmasam bo'lmaydi degani bu degani iqori <laughs> aka shu zo'rmi bo'ldi to'xtatildi hech kimni aytma bo'ldi xarajat qilma mana o'n uch million yo bo'lmasa yuring mana berib qo'ying mana demayaptiku demayaptiku mana hayit kelyapti so'yadigan qo'ylaringni olib kirib bering bittasiga uyda po'chog' bilan katta qilib qimmatga sotib ikkita olib kelsin po'choq bilan katta qilib ikkitani sotib to'rtta olib kelsin to'rttani sotib sakkizta olib kelsin bitta odamni muhtojlikdan qutqaramizmi ye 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 shu u ham kim Men kirib yeyapman shuni siz kirib yeyapsiz Yuzi qarang yaltirab yotibdi yorilib ketadi deyapti qon ko'pligidan nimasini qiladi uni oling olib kirib bering o'sha so'yadigan qo'yni kambag'ollikni Uyda po'chaq bir narsalarni deb katta bo'lib qoladi o'sha noto'g'ri bo'lsa aytinglar shuni turing ayting betimga ayting san noto'g'ri gapiryapsan g'firulloh laylatul qodir haqida shuda endi shu ibodatlar <laughs> payg'ambarimiz alayhissalom abu xurayra roziyallohu anhu aytgan ekanlar <laughs> kim laylatul qodir kechasida iymon e'tiqod bilan shu kechani bedorlik <laughs> bilan o'tkazsa g'ufirullohu <laughs> gunohlari kechiriladi nimasi ma taqaddama mindan o'tmishdagi gunohlari hammasi kechiriladi deb aytgan ekanlar oysha onamizdan hadis oysha onamiz aytgan ekanlar ey rasululloh mana shu laylatul qodir kechasiga to'g'ri kelib qolsam nima deb duo qilay deganlarida rasululloh alayhissalom aytgan ekanlarki deb duo qiling degan ekanlar ey allohim san afu qiluvchi zotsan ya'ni kechirish kechiradigan zotsan kechirishlikni yaxshi ko'rasan olloh kechirishni yaxshi ko'rar ekan kechirimli zotsan kechirishni yaxshi ko'rasan mani kechirgin deb duo qilgin degan ekanlar shu duoni o'zbekchasini bo'lsa ham eslab qolaylik ey ollohim kechirishlik san kechirimli zotsan kechirishni yaxshi ko'rasan bizlarni kechirgin deb duo qilsak de, inshaalloh o'sha kunda eng fazilatli duolaridan biri bo'ladi inshaalloh alloh taolo hammamizni tavfiqda ibodatda hidoyatda o'zi bardavom qilsin shu laylatul qodir kechalariga hammamizni alloh o'zi muaffaq qilsin xususan <tuh> bu oylarda xususan shu laylatul qodir kechalarida qiladigan duoyu ibodatu iltijolarimizni alloh taolo ulug' dargohiga qabul qilsin o'zi rozi bo'lsin duo talablar farzand talablari shifo talablar safarda yurganlar qarzi borlar ishi yurmayotganlar juda ko'p birodarlar jamoatdan mandan emas sizlardan duo berishlikni so'radilar shuning uchun man duo qilsam sizlar yurakdan omin denglar ollohim o'zing mehribon zotsan ichimizda tanishlarimizda va yurtimizda umuman olamda hojati bor musulmonlarni hojatlarini ravo qilgin mushkuli borlarni mushkullarini oson qilgin qarzi borlar bo'lsa allohim yordam bergin bu hijolatchilik bo'lgan qarzlaridan qutulishsin ishi yurmayotganlar ishi yurmayotgan do'stlarimizni allohim ishlariga fayz barokatlar bergin farzand ko'rmayotganlar bor ekan ko'p yillardan beri bilasizlar farzand ko'rmaslik ko'proq oilalarni iloji yo'q buzilishlikka olib keladi ollohdan duo qilib so'raylik o'g'li qizi farzand so'ra ko'rmayotganlar ollohim o'zing ko'rib eshitib bilib turibsan ollohim mehribon zotsan o'zing rahm qilgin bularga ko'zlarini quvontiradigan o'zing rozi bo'ladigan solih o'g'il soliha qiz farzandlarni bergin va shu sababli ularni oilalari yana mustahkam bo'lishini allohim o'zing nasib qilgin ko'pchilik duo so'radiki yillardan beri oylardan beri bir joyda yotgan dadam bor onam bor akam bor amakim bor tog'am bor deganlar juda ko'p bo'lyapti kim tabib boshidan o'tkazgan tabib deydi bir joyda yotgan kasal mas unga qaragan kasal deydi chunki bir joyda yotgan odamni qarashlik oson narsa emas allohim o'zing mehribon zotsan allohim ollohim o'zing shifo bergin sandan boshqa shifo berguvchi yo'q ollohim o'zing rahm qilgin balnitsadami kasalxonalarda reanimatsiyalarda xonadonlardami qayerda bo'lmasin musofirda bo'ladimi shunaqangi to'shakka miqlanib yotgan kasallarni ollohim o'zing bilasan ularga rahm qilgin ularga shifo bergin tez kunlarda sog'ayib xursand bo'lib oila bag'rida yurishlarini allohim o'zing nasib ba o'zi aylagin bu joyga uzoq yaqindan kelgan mehmonlar duo so'raganlar bor xursand bo'laman shunchalik uzoq joylardan deyarlik har juma xudoga shukur qo'shni viloyat qo'shni respublikalarda mana qozog'iston qirg'iziston tojikistonlardan jumaga kelyapmiz deb ko'rishishadi keyin o'zimizni hamma viloyatlardan hamma viloyatdan kelishadi aytishadia ko'rishayotib qashqadaryodanman surxondaryodanman toshkentdanman xorazmdanman deb ko'rishishadi nima demoqchiman shularni duo qilaylik allohim bularni qadamlariga o'zing ajru hasanotlar bergin xonadonlarni obod qilgin qalblardagi yaxshi niyatlariga ziyodasi bi o'zing yetkazgin allohimli